16 dekabrda AQSh prezidenti Donald Trump Quddusni Isroil poytaxti deb tan olishini e'lon qildi. Men hozir Quddusni Isroil poytaxti deb rasman tan olish vaqti keldi degan qarorga keldim deb aytgan Trump o'z murojaatida. Trampning bu murojaatidan so'ng Iordan daryosining g'arbiy qirg'og'i va G'azo sektorining chegaralari bo'ylab norozilik namoyishlari boshlanib ketdi. Natijada Isroil politsiyasi bilan falastinliklar o'rtasida to'qnashuv yuz berdi. Falastin sog'liqni saqlash vazirligining xabar berishicha, Iordan daryosining g'arbiy qirg'og'i, G'azo sektori va Quddusning turli tumanlaridagi norozilik namoyishlari vaqtida 1000 kishi jabrlandi. Isroil askarlari Isroil G'azo sektori chegarasi yaqinida bir falastinlikni otib o'ldirishdi. Isroil armiyasi ma'lumotlariga ko'ra, Iordan daryosining g'arbiy qirg'og'i va G'azo sektorining chegaralari bo'ylab ro'y bergan tartibsizliklarda qariyb 7000 kishi ishtirok etgan. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. O'z bandasini kechasi Masjidul Haromdan atrofini barakali qilganimiz Masjidul Aqsoga oyat mo'jizalarimizni ko'rsatish uchun sayr qildirgan zot pok bo'ldi. Albatta, u eshituvchi va ko'rguvchi zotdir. Trampning Quddus haqidagi qaroridan so'ng bir qancha musulmon davlatlarida ham norozilik namoyishlari bo'lib o'tdi. Ko'kli degishim mediasi boshchiligida Turkiyaning ba'zi shaharlarida, AQSh elchixonasi oldida va juma namozidan so'ng Trampning qaroriga qarshi Quddus uchun birlashing. Quddus Isroilga poytaxt emas, mozor bo'ladi nomi ostida namoyishlar o'tkazildi. Musulmon davlatlardagi qo'g'irchoq hokimlar esa Trampni qaroriga qarshi gap qaytarishga botin olmadilar. Lekin o'zining keskin tanqidlari bilan mashhur bo'lgan Erdo'g'on bu safar ham AQShni qattiq qoraladi, tanqid qildi. Axir qo'lidan boshqa ish kelmasa, nima ham qilsin bu bechora? Saudiya Arabistoni hukumati esa Saudiya ommaviy axborot vositalarini Tramp bayonoti haqida xabar tarqatmaslikka, Iordaniya va Bahraynda yashagan va o'qiydigan saudiyaliklarni AQShga qarshi uyushtirilayotgan namoyishlardan uzoq turishga chaqirgan. Bu Malay Saudiya hokimlari o'zlarining bunday qabih ishlari bilan xoin va malayliklarini yanada ochiq ko'rsatib qo'yishdi. Arab davlatlari birligi yig'ilishida AQShga qarshi iqtisodiy embargo qabul qilishga chaqirishdi. Lekin ularni bu qarorni amalga oshirishlariga yuraklari dov berarmikin? Chunki bu hukmdorlarning barchasi G'arb mustamlakasi ostidagi davlatlar ekanligi hammaga ochiq ravshan. Bu hokimlar faqat hojalari belgilab bergan doiradagina harakat qila olishadi xolos. Biz musulmonlar yana bir bor shunga guvoh bo'lyapmizki, bizni boshimizda yagona adolatli yetakchi bo'lib, islom va musulmonlarni himoya qilmaguncha, bu kufr ahli bizni, muqaddasotlarimizni, dinimizni, musulmonlarni tahqirlashda davom etaverishadi. Bu kufr ahli islom va musulmonlarni himoya qiluvchisi yo'qligini, musulmon hokimlari esa o'z nafsidan boshqasini o'ylamasligini bilganligi uchun ham qo'rqmasdan bizlarga va diyorlarimizga hujum qilishyapti, tahqirlashyapti, muqaddas narsalarimiz ustidan mazah qilishyapti. Trampning Quddus ustidan chiqargan jirkanch qarori ham islom va musulmonlar ustidan mazah qilishdir. Mana bir necha yildirki muqaddas Falastin yerlari bosqinchi yahudiylar tarafidan bosib olinib, u yerdagi musulmonlar yahud armiyasi tarafidan qatl qilinyapti. Yoshu qari, ayol erkak demay hibsga tashlanyapti. Qo'g'irchoq musulmon hokimlari esa faqatgina qoralashdan nariga o'tishmayapti. Shuning uchun biz musulmonlar shuni anglab yetishimiz kerakki, Quddusni bosqinchi yahudiylardan faqatgina Umar roziyallohu anhu, Salohiddin Ayyubi va Sulton Abdulhamid kabi islom ummatini va musulmonlar armiyalarini yagona bayroq ostida birlashtiruvchi bir yetakchi boshchiligida ozod qilinadi. Kelinglar, bizlar ana shunday yagona yetakchi bayrog'i ostida jam bo'laylik. Ana shundagina biz bitta ummat, bitta armiya va bitta kuchga aylanamiz. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. Yana ayting, haqiqat, ya'ni islom keldi va botil, ya'ni kufr o'chib yo'qoldi.
chunki botil yo'qolguvchi narsadir.